Biza ketishimiz kerak. Aka, u biza qayoqqa ketyapmiz? A, nima qilishim kerak hozir? Savolga javob ber. Qanaqa savol? Nima bu plyus? Yandex Plus подписка simi? San uchun u nima? Plyus bu men uchun kinopoyezdda mazax kino ko'rish. Plyus bu Yandex Music, plyus bu Yandex Books, plyus bu Taxigo'da cashback balli, plyus bu tekin ovqat yetkazib berish. Bundan tashqari mani Komol promokodim orqali Yandex Plus подписка sidan 45 kun tekin foydalansa bo'ladi, aka. Javobim to'g'rimi? To'ppa to'g'ri, ukam. Kamol, Aka, nima bo'ldi? San bilan xayrlashadigan vaqtimiz keldi. Bugungi kun uchun rahmat, aka. Tepaga qarama. A?